40 ming narxi. 40 ming narxi. 40 mingdan narxi, 6 tali pachkada. Narxi 40 ming, pachkada 6 tadan. Ichi nachos. Narxi 40 mingdan, pachkada 6 ta. Narxi 40 ming, pachkada 6 ta. Qo'shni sotib yubordi shekilli. Narxi 40 ming, pachkada 6 ta. Otang bo'lmasa. Ya'ni serik qarishli o'yinchilardan ham bor ekan. Bundan qoldi bu ekan. Katta muammo-da. Yeyishtiraman, 10%. Mana oradan topib beringlar menga bittasi. 35gachalik, 6 yoshdan boshlab. 32 sinfda 32 yoshgacha. 30gacha bo'lmaydimi deyapman, 35gacha. O'rtoqlar nima deyapti? Assalomu alaykum barchaga. Ko'ringlar mana yana bitta model. Men sizlar uchun mana hozir qorong'ida qatlardandir mana bularni prямо korxonasidan mana olib chiqib turgan jarayonni mana juda ham kechki bozorda mana hozir bitta, ikkita model, uchta model, to'rtta model, beshta model oldim. Chotki bo'ldi azizlar, bemalol Telegram kanaliga o'tasizlar, narxlari bilan tashlab qo'yilyapti. Juda ham ko'p miqdorda. 36 dan 40 gacha razmerlari eng trenddagi modellar. Qaranglar, azizlar, buni qaranglar. Hozir bular narxini hozir men 60-70 ming deyishim kerak, lekin skidka narxlarimizda tezlashtirib olishlarimiz uchun 17 mingdan qilib beramiz. Mana hozir biz rasvetkalar tanlab oldik. Kimga kerak bo'lsa, tezda-tezda aytaverasizlar. Xo'p, narxlari bo'lsa razmerlari ham 21 dan 26 gacha razmeri. Bemalol nechta kerak bo'lsa, narxi eslatib o'tamiz, 17 ming so'mdan bemalol foydalanib boraverasizlar. Bizda hozir nalichiyda mana ko'rishlar mumkin. Hozir biz mana maza qilib olinglar, o'rtoqlar. Xo'p, biz mana bu modelni oldik hozir. O'zimiz sotdik juda ko'p, mana shundan. Juda chiroyli model. Bu svetidan keyin mana mana farqi bor ikkalasini. Mana bunaqa tosh. Mana shu ikkala 36 dan 40 gacha modelimiz. Shuni oldik azizlar, kutasizlar xudo xolasa. Keyin mana bunaqa modellar ham kelibdi endi. Nimasi to'g'ri o'tdimi yo'qmi deb xajolat bo'lyapman olgani shuni. Короче, buni rasvetkalari ham bor ekan. Mana har xil svet rasvetka. Bular ham narxlari juda chiroyli narxlarda. Telegram kanaliga o'tsangiz narxlar bilan tashlab qo'yamiz xudo xolasa. Xullas, o'rtoqlar, 250 mingdan, 280 mingdan deyilgan modellar mana biz hozir bozorda dehqonini oldida turibmiz. Eng arzon variantida. Ana yolg'on bo'lmasin. Aka 85 ming qilib beraman dedi. 85 mingdan mana mana 110 mingdan mana ular 260 minglik modellar. 110 mingdan. Eng zo'rlari, eng tozalari. Telegram kanaliga o'tib olasizlar, hammasini narxlarini tashlab qo'ydik bir boshdan sizlar. Mana bunaqa krossovkalardan eng chotkilarini. Narxlari o'rtoqlar 15 ming so'm, 15 mingdan 2,5 yoshgacha bo'lgan bolachalarimizga вообще chotki narsalar topib qo'yganman mana. Bemalol 15 mingdan 15 mingdan foydalanib olamiz azizlar. Telegram kanaliga o'tasizlar. Bularni rasvetga qilib rasmlar bilan tashlab qo'yapman. Bular kam deganlarga mana yana rasvetkalar. Вообще eng chiroyli chechaklarda chiroylilardan, xudo xolasa mana. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, Telegram nomer qoldiryapman. Biz hozir Qo'qondagi eng arzon bozorida yuribman hozir. Mana ular qaranglar. Juda ham chiroyli bir-biridan. Nima kerak bo'lsa, nechta kerak bo'lsa, tezda aytib olmasalar ham bo'lmaydi, chunki bular hammasi tugab qoladigan narsalar. Mana bular qaranglar. Mana bunaqalardan mana biz o'sha mashhur tungi bozorga kelganmiz, ayollar taqchasiga. Dodalarini ko'rgan. Вообще eng arzonlari prямо sexchalardan. Yangiliklarni hozir kanalga tashlaymiz qoldi. Doda xo'ja narsalar hammasi narxlari bilan tashlab beramiz. Bir qator ko'rasizlar. Yoqqanini aytasizlar, sirazi nima qilamiz. Telegram kanaliga o'tib olasizlar, tashlab qo'yapmiz. Vermisi, temniyesi yalnız. Afsonada ishonsangiz 3 pachka donalar sotyapti. Biz hozir tungi bozorda arzon variantlaridamiz. Sizlar uchun azizlar zo'rlaridan olyapmiz mana. Vashi doda xo'jalaridan. Telegram kanaliga o'tib olasizlar. Eng chiroylilari, eng chiroyli narxlarda tashlab beramiz xudo xolasa. Azizlarimiz, bemalol Telegram kanaliga o'tib olaverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Biz hozir Qo'qon bozoridamiz, obuf bozorida. Bir-biridan chiroyli obuflar, mana korobkali, korobkasiz har xil bozordichi. Biz hozir juda chiroyli bir yangiliklarni oldik va yana izlanishda davom etyapmiz. Chotki narsalarni hammasi bu 1-2 so'm foyda qo'yamiz, lekin hammasi sizlar uchun xudo xolasa. Azizlarimiz, tomosha qilinglar.